Dostlar, Malibu'nu dehkon egalaridan so'raganlar uchun marhamat. 2015-yil ishlab chiqarilgan. Sizlar 2015 olgansizlar. Birka ham o'shnaqami? 14-15. Kraskasi toza dedingizmi? Kraskasi toza. Toza. Probegi 170 ming. 170. Toza 170. Halol pok yurgani. Halol pok. Lyukligidan, ikkinchi paysa lyukligidan. Ha, shunaqami? Gazi bormi? Gazi bor. 100 4-inchi pakalaydi. 100 4-inchi pakalaydi, italyan selektorlik metan gazlari bor. Xo'p, dehqon egalaridan eng muhim hozir bir qator mashinani aylantirib ko'rsatib qo'yaman. Ma'qul kelsa telefon raqamlarini aytamiz, telefon qilib savdolashib kelishib olaverasizlar. Shinalar o'rtacha holatda ekan, yuqorida lyuki. Rangini bilganlar yozib olinglar, pista rang deydimi, hamilion deydimi, o'shnaqa svetda. Xo'p, ko'rik 174 ming probek, media tizim, mexanik korobka, material aralash koja, elektron biola. Hozir reduktorni ko'rsatib qo'yaman, qani haqiqatdan 4mi, 3mi? Bu yoqda orqa o'rindiqlari mana qator artib qarab qo'yilgan. Xo'p. 100 talik Namanganda ishlab chiqarilgan temir metani bor ekan, baloni 100 talik. Zapas balonlari. Xo'p. 2.4 obyomli motori mana ko'ryapsizlar do'stlar, injektorlik, 4-chi pokolenie italyanskiy reduktorlik, ha, gazlar o'rnatib qo'yilgan. Qancha yuryapti aka? Shahar ichiga 250, danligi 290 edi. Shahar ichida 250, danligida 290. Motor xadova korobka zo'r, chiqimi yo'q-a? Narxi nechta? Narxi 14 ming deymiz, tushib beramiz. 14 ming kami bor, kelishiladi. Tanish bilasiz, uni qo'shnilar necha pul berdi? Hech pul bermadiz. Hali hech kim prama bozorga chiqdi. Indamasdan bozorga chiqib oldingiz. Hech kim ko'rsatgani yo'q. Ma'lumot uchun nomingiz? 90li. 90 kodi bilan 218 218 1343 1343 raqamiga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. Dehqon egalaridan ekan 14 ming deyapti, albatta bu sotilish bahosi emas, kelishtirib va tushirib beriladi. Tushirib beramiz. Faqat naqd pulga sotasizmi yo arzani yaqin? Yo'q, naqd pulga sotamiz, chunki pul zarurligiga chiqdik. Pul zarurligiga. Bir narsa mo'ljalimiz bor, shu narsa chiqishi kerak. Siz do'stlar, ma'lum kelsa telefon qilaverasizlar. Do'stlar, Captiva'ning 5-i o'sha oxirgi ishlab chiqarilganlaridan, yili nechchi? 21. 2000 km yurgan, endigina 2000 km yurgan. 38 ming kami bor, kelishiladi. Yevro premyeradan. Yevro premyeradan. Necha mestaligidan bu? Og'irgi. Yo'q, 7 ta mestalimi yo 5 ta mestalimi? Yo'q, 5 tali, 5. 5 ta mestaligidan ekan do'stlar. Yangi mashina, kak salon holatda turibdi, probeg ham endi 2000 yurgan. Bu jemchugmi, qanaqa rangi aka? Yo'q, bu rangi. O'zi shunaqa ekan o'zi, oppoq bo'lib oppoq emas, qaymoq bo'lib qaymoq emas, shunaqa to'g'lanadigan. Diskalariga e'tibor berasizlar, ajoyib mana bu Continental shina. Xo'p, razmeri necha? 215 ga 60, 17 razmerda ekan. Salonni ko'rsatib qo'yaman, ey, mana nima bo'ldi? Xo'p, elektronik yo'lda eshik ochilganini ko'rsatyapti. Yevrosi deb aytib o'tilyapti bu mashinadan, ikki taraflama multimedia. Xo'p. Qo'ycha chexol. Oldini ko'rsatmayman, 1.5 obyomlik turbina motorda. O'sha Malibu 2larni motoridan bo'ladi bu ham. Orqa o'rindiqlari mana keng, anchagina orqalar ham keng. Xo'p, 2-chi qator o'rindig'i bu. 3-chi qator o'rindig'i yo'q bunda do'stlar. Xuddi shu modelni do'stlar, 3 qator o'rindiqligi ham bor, lekin bu orqadan ko'rinishi, orqasini ochib yuraman, juda apasin joyda ekan. Ha, yomg'ir ham yo'q, yuvoribdi-ku bu yoqda. Namanganda hatto yog'ibdi yomg'ir. Xo'p, narxini 38 ming desiz, 37 ming desizmi? 38 ming o'tib beraman. 38 ming kelishiladi. Faqat naqdmi yo variant barteri bormi? Naqd yo'q. Naqdga gaplashiladi. Katta summa deymi? Aha. Batafsil ma'lumotda 93 kodi bilan 676 75 65 raqamlarga telefon qilsa, batafsil ma'lumotni olasizlar. 20 Do'stlar, kommentariyada Gentra Cobalt so'ragan yurtdoshlarimiz bordi. Marhamat, e'tiborlaringizga qator mana shu hammasi shu bitta akamizdan hozir bir qator ko'rsatib aytib o'tamiz. 2021 dedingizmi? 2021 3000 yurgan. 2021-yil ishlab chiqarilgan GK2 rangi, kraska toza, endigina 3000 yurgan. Gazdan boshqa ham yo'qi bor.
Lük, avtomat korobka i diskalari zavodga salon holatda. Narxi nech bo'ladi aka? Narxi 15 ming turadi. 15 ming kami bor. Kami bor. Kelishaveramiz. Kelishaveradi. Variant barter ajdani kelishaveradi. Realni adolat. Xo'p. Qoraytirilgan ekan, oynasi ruxsati bor ekan-a? Ruxsatnoma bor. 48 kub, toza kamera, tenro ruxsatnomasi, oyog'i tagida toza ko'rigi bor. Ha, 500 ming so'mlik ko'rik tashlangan, video registratori bor, Medicare pulti bor, oynasi qoraytirilgan, ruxsati ham bor. Ha? 15 ming qimmat sirashi mumkin-da, nimaga 15 ming deganlar uchun shuncha rasxodlari bor ekan-da, o'shaning uchun. Xo'p, ma'qul kelsa telefon qilasiz. Videoda oxirida telefon raqamlarini aytamiz. Kobul 2020 18 ming ruga 4 yangi yumshoq balon qo'yilgan. 4 ta yumshoq balon qo'yilgan, 2020 yil ishlab chiqarilgan, 18 ming probeyda, kraska toza. Narxi? Narxi 12 ming turaman. 12 ming kami bor. 4-chi paysami? 4 avtomat. 4-chi paysi avtomat, o'shaning uchun. Xo'p, ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Keyingisi 2020 mexanika 26 ming ruga. Ha, mexanika, sizni so'raganlar ko'p bo'lasizmi? Hamma narsasi bor, gaz ham bor. Gaz ham qo'yib qo'yilgan. Tayyor gaz qo'yib qo'yilgan, 3-chi paketni qo'yilganmi? 3-chi paketni gaz qo'yilgan, zavodskoy balonda. Yo'q, toza yumshoq balon. Ha, yumshoq balon, baloni ham almashtirilgan. Kraska toza, probeg qancha? Probeg 26 ming. 26 ming yurgan, narxi? Narxi 10700. 10700 kelishiladi. Olmos kelishiladi. Variant barter ajdani? Hammasi bo'ladi. Realni har dollar puliga qarab kelishaveradi. Nomerni ham aytib qo'yinglar shu videoda o'rtasida. 93 ming. 93 kodi bilan? 676 75 65 raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Keyingi ko'rsatuvimiz 9 mexanika, gazdan boshqa hamma narsasi bor. Gazdan boshqa hamma yo'g'i bor, mexanika, diska balon qo'yilgan. Probeyda qancha dedingiz? 40 ming. 40 ming yurgan, kraska toza, ikkinchi pozitsiya. Narxi nechi bo'ldi? Ikkinchi pozitsiya. 10200 beraman. 10200 kami bor. Kelishiladi. Toza. Toza. Nechi uchamiz sizdan? Nexus uchamiz, puli arzonroq so'raganlarga 170 ming yurgan. Ha, puli arzonroq Nexus so'raganlar uchun 170 ming yurgan. Avtomatmi? Avtomat. Avtomat korobka 4-chi pozitsiya. O'zgina kichkina kraskasi bor. Keras joyda kraskasi bor. Aha, bitta detalli kraskasi bor. Bitta detal, keras joyda, ahamiyatsiz joyda kraskasi bor. O'zgina pajamali kraskasi. Hamma narsasi bor, bular tayyor. Gazlari bor. Gazlari bor. Hamma narsasi bor. Pulti plus 850 ming beraman. 850 ming kelishiladi. 19-chi yil ishlab chiqarilgan. 100 ming yurgan. 100 ming 100 mingmi, 170 mingmi? 170 ming. 170 ming yurgan. Shu ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Batafsil ma'lumotni 93 kodi bilan 676 75 65 raqamlarga telefon qilasizlar. Qolgan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Mexanika yurmaganlar ham sizdan. Salondan chiqqan, yurmagan. Salon holatda. 13 ming, 15 ming. 13 ming dollar kami bor, 15 ming dollar kami bor. Yo, bu 15 ming bo'lishi. 15 ming bo'lishi. Variantga yopishadi. 3-chi pozitsiya, 3-chi pozitsiya lyukligidan i bu 1-chi pozitsiya yevro bu ham. Yevro bu ham. 13 ming, 15 ming. Kraska toza, salon holatda. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Bu ham 11 ming o'tib beraman. 11 ming kami bor. 11.5 ming. 3-chi pozitsiya ekan bu ham. Yili necha? 2019 33 ming yurgan. Gazlari bor, saloni jihozlangan. 11.5 ming kami bor, mexanika pullari ham bor ekan. Keyingi 3-chi pozitsiyachi. 2020 18 ming yurgan, tenro-penro-ga qo'ygan. Yurganlar yuraveradi, yo'qsam hech narsa yuraveradi. Narxi? Narxi 14 ming yuraveradi. 14 ming? 13800 yuraveradi. 13800 kelishiladi. Hamma yo'g'i bor deysizmi yo'qmi? Yo, zavodskoy holatda. Zavodskoy holatda faqat tonirovka qilingan. Tonirovka qo'yilgan, chiroyli qilib. Ma'qul bo'lsa telefon qilishadi. 93 676. 93 kodi bilan 676 75 65 raqamlarga telefon qilsa batafsil ma'lumotni olasizlar do'stlar. Mana shu yerdan hozir sizlarga ko'rsatdim. 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5, 6, 7, 8, 9 ta mashina ko'rsatdim do'stlar. Kommentariyada so'ragan hamma mashinalardan ko'rsatdim. Gentra ham ko'rsatdim, Nexus ham, Cobalt ham, i pozitsiyalarini ham sizlar so'ragan 3 dan ham A, biridan ham, to'ridan ham ko'rsatdim. Ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Do'stlar, Namangan mashina bozorida qak salonda turgandek turibdi. 2014 yil ishlab chiqarilgan Orlando. Oppoq rangda, kraska tozami? Top toza. Top toza. Probeg qancha? 40 ming. 40 ming. 40 ming yurgan, kraskasi top toza ekan, saqlangan ekan, va kam yurgan endi 40 ming 14 yilgi mashina. Motor, xatovoy korobka zo'r. Gazi bor yo'q.
benzinde. Nasıl fotoğraf çekeceğiz? Sakin seçeceğiz. O aylantır gözat koyamam dostlar. Bu işi blendip durup da dostlar. Kraskas, tozarlı gibi, probeyi kamlı gibi blendip durup taşık görünüşlerim. 215-60, 16 razmiyelik diske balonları, şingaları. Hop. Probeyi 41745 iken iki taraflama multimedya, monitor, display degendik. Mihanik karokyaları. Bir oda kuruk poliçe taşlap koyulup durup, şimdi öyle grofkada. İkinci pozisyon dostlar. Allah'ında o da ikinci pozisyası. Hop yukarıda lüklü ara bana. Lüklü açıladı bu yolda. Yaxşı. Bu endi dostlar Arlandoda probegi kamını, kraskasi tozasını binemen degenler için. Orqa 3-chi qator o'rindiqlari ham joyida, detski sidinalari bemalol turgizib foydalanishingiz mumkin. Bundan ham bu yoqdanda turgizasiz foydalanasiz. 3-chi qator, 2-chi qator va 1-chi qator. Xo'p, qo'shimcha jihozlar uchun bu yoqda damkrat kluch i zapas baloni tagida. Xohlovchilar bu yoqqa propan qo'yib olishadi, 65 talik xohlovchilar. Ha, gaz, metan o'rnatib olishadi. Xo'p, hozir benzinda rasm qancha qilyapti dedingiz aka buni? 7.5 ta. 7.5 ta, 8 ta. Osha Lasetti'larniki bilan bir xilda endi shunaqa. Gentradan kam. Gentradan kam. O bu yoqda osha 1.8 a bular. Ha, 1.8. 1.8 obyomli motori. O xullas hamma yo'q zavodskoy salon holatda, chunki probey ekanda, to'g'rimi? Texnik holati yaxshi. Bu yoqda mana yo'q 38 mingda almashtirilgan ekan, 43 minggacha yuraverar ekan. Qo'yaveraman. Narxi nech bo'lar aka buni? 15 ming kam bo'ldi bu. 15 ming kam bo'ldi. Kelishlar albatta. Sotilish bahosi emas. Kelishlar. Pul berganlar bo'ldimi? Qancha qolaversin o'zingizga deganlar? Endi chiqdi. Endi chiqadi. Ma'lumot uchun nomeringiz? 91 lik. 91 kodi bilan 360 367 367 50 10 raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Boshqatdan aytaylik, odamlar chalg'ib qolishi mumkin-da hozir. 91 lik. 91 kodi bilan 367 367 50 10 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Faqat naqa berasmi yo variant battar HDNA bo'lib. Faqat naq. Shu maqsadda telefon qilasizlar. Nexia 3 do'stlar, 2018-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi toza, kam ko'si yo'q, minsga tayyor deyapti egalari. Shinalari yaxshi. Hop, salonlari polikorik tashlangan, mexanik korobka. İkinci pozisyası, 2018 yılı işlep çıkazılgın. Karayımız gazı borum yok mu? Yok, benzinde dostlar. Maşinde benzinde. Zapas balonu. Benzinlik 2018 yılı işlep çıkarılıyken Nexia 3. O 1.5 obyomlik motoru bir yolda. Bunlar da teknik olatını yakışı bir şey tayyor diye bilgiler. O zaman narxını bulamış. Narxı ne çoğuşet? 7900 kamı var. 2600 pulu borga çıkayla Çeriz Bank orkali 5 yıl müddet. Ha, 2600 dolar pulu borlarına 5 yıl müddetke çıkıyorlar. 5 yılda üzüverasız 2600 dolar verasız. Güzel bir kula imkaniyat. Hozir nomerlarni aytamiz, telefon qilib kelishasiz u yog'ini. Batafsil ma'lumot uchun nomeringiz? 99 lik. 99 kodi bilan 391 391 55 57. 55 57 raqamlarga telefon qilasizlar. 88 lik. Keyingi raqamlari 88 kodi bilan 571 571 55 77. 55 77 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni olinglar. 2.5 mi? Kaçta? 2600. 2600. 2.5 bin dolar pulu borlar. Ne istiyor? 3. 5 yılda uzar uğraslar. Komentariyada Spark sorgan dostlarımız vardı. Merhamet Spark sorganlar için 2015 yılı işler çıkazılgan Serebrenni, yani Stalnoy rayındaki Spark tayyor gazları borarken. Probeyi kaçta dediniz? 100 gram. 100 gram. Mamlaka diske balon koyup koyduğun iken şinaları yakışı. Bu 4-chi pozitsiyani diskasimi? Kobalt. Kobalt shunaqami diskas? Ha yo'q, 4-chi pozitsiya kobalt unaqa emas aka. Mana shunaqami? Birgalar yozib olinglar do'stlar.
Egasi mana shuni 4-chi paysi Cobalt'ni diskasi yapti, birgalar yozib olinglar, shunaqa ham shunaqa emas. Meni o'yim chexol o media tizimi probegini aytdik, gazda qo'yib qo'yilgan ekan, yaxshi salonlarga qarab chiroyli qilib qo'yilgan. Ha, kam ko'z tuzatilib, unaqa urinib ketmagan ekan. Zaten kamerası. İşte 80 tali mi bu ya? 70 tane mi? 75 tali. 75 tali. 65 tane az, 75 taliyden koyduğun. Kaçı yürüyordu bir tane doldurma siz? 260 yürüyordu. Ne çıkıyordu olardı? 0-0 olsa. Balonunuz 0-0 halatta ne çıkıyordu olardı? 40.000, 45.000, 260 yürüyorken. ABS, kondisyoner. 3. paketini, akkumulator. Atom hatı bakar yok ya zor mu? Zor. Karacatı yok ha, maşinanın. Regimette muamması yok. Muamması yok. Narkı? Narkı 6400, azmaz öt veren. 6400, azmaz öt veren. Kamil bak, dekan mısınız? Dekan gelerden. Şuan çünkü kumbat ayda yaptı, nahin yanında olsa 6400 yaptı. Elbette bu satılış bahasımız gelişilerde, real mühazalar. Gelişip, sodalaşıp, çürüp, oralarda. 4.5 bin birseylere, 5.000 birseylere, 5.5 bin birseylere İlgesini özü bulan gelişesler. Malumat için numarız? 97 kodu bulan. 274 22-27 Bu rakamlar telefon kılasa, batasıl malumat da olasılar. Fakat nakka satasmıyor, bari batası bir olasın. Dostlar, Cobalt sorgalar için merhamet. 2014 yılı işlep çıkartılırken Cobalt. Oppo orayında. Krasyas kayılladı. Krasyas, Krilo, iki cahitte var. Kikari cahitte. Bitti Krilo'da. Kikari cahitte var. Koyan cahitler Radnoy toza. İşki bozları gelip görüp peşin rolü uğraştılar. Hop. Tamam, kılınken dostlar. Tamam. O 1.5 obyomli motoru, benzinde mi ki bu? Yok yok. Gaz koyulup görmemek, gazı var. O 3. paketliğinin gazları var. Kondisyonerde zaprak yakılış gereği mi? Yok yok, işlerdi zor. İşlerdi. 2. paketliğinde toza. 2. paketliğinde kondisyonerler var. Yazda faydalanan olursa benim olur. Balonlar yakışı, çiğneler, rezineler yakışı. 205-70, 14 razmelik balonlar. Salon. Probek kaç oluyor ki? Yürgeni kaç ki? 175.000 yürgen. Çehol takı koyulup da linoyum poli kılınken. Eşikini atsa bu nasıl yanlış gerekiyor? Yanma diyor. Pelotonu koyulken şey yanma. Arkası da koyulken. Arkası açıyor mu hocam? Ha. Arkasını açış knopkası kılınken. Pelotonu koyalımız joyiga. Hop. Ertur. Onu karavan kılınken de ettik. Balonu. O Namangan'da işlep çıkartılırken temir metalleri borarken o zapas balonları joyda polo şumka kılınken eken narxı neç bulundaki bunu? 7.5 kelişilerde. Albatta bu satılış bu olmaz. Real nihar dolar bulan kelişilerde. Batafsılı malumatı 93 kodu bulan 99'lı 99 kodu bulan 391-55-57 rakamlar telefon kılarsa batafsıl malumatı da olasılar. 88-571-55-57 Kengi rakamlar 88 kodu bulan. Neçin? 88-571-55-55 Bu yan 2.5'e 5.000 dakika 12 tabula yeteri. Ha bu yan 12 tabula yeteri 2.5 dolar pulu borlarge 5.000 müddetge berle uğrarı yani dostlar. Makul kesin telefon kılarsılar. Zaz Forza dostlar, Namangan maşına bozorudan. Sonra geldiler bu arada, kızık yaptığında geldiler bu arada, merhamet. Kızıklar için 15. ilişkiler çıkartılırken eken, kres kesene toza diye yaptığı geleri, rengi mokru eken. Toza dediniz mi? Toza. Petin olayı mı yok mu? O probek kaçı dediniz? 60.000. 360.000. 60.000 de uzun mu? 15. ilgi Forza'da olsa en de yine 60.000 yürüttü. İşki bozları gelip görüp teşhir asılar. Makul kesi olasılar. Dekon egelerden, maşinin onaka bozları ge mahsus tayarlanmagan. Mini türgen halattan alıp çıkışıptı.
Öz yoğur diyen kuryaslar. Her şey yoğur. Hatta açalım. Açıldı. Oh. Gaz donligi kalonga qo'yib olibsiz de. Kalonkalari bor ekan. O'zi ustasiz benzin rasxodi 5 tagacha tushirib qo'ygansiz. Ustidan o'zi bular 5 ta 6 ta qiladi yo kitobida aytaman. 5. Kitobda 8 ta mi? Turib ketsin. Xullas o'sha tiko de rasxod qilyapti. Shunaqa ham hozir. Xo'p, narxi necha qo'y? 6000. 6000 tushib berasiz, kami bor. Hech pul bermadingiz. 5200 bermadingiz. 5200 bermadingiz, qo'shganlarga berib yuborasiz, xudo xolasa. Kam ko'rsana. Ma'lumot uchun nomingiz 91 91 kodi bilan 281 9090. 9090 raqamlariga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumot olasizlar. Mashinalardanmi? Ha? Ashnaqa tuning qilasizlar mashinani. Katta ustaxonangizlar? Servis. Yo, demoqchi manda qali qimmat mashinalardan hali o'zgartirish bir narsalar qilishadi. Tuning qilamiz. Shunaqa qilasizlar. Uni ham shuncha mallarni o'yib bir narsalar qilib yuborganmiz hali. Nimalar? 1.5 avionli motori eshitdilaringiz-a, rasxodni 5 taga tushirib qo'yganmiz deb kamsin ishladimi? Bu ishlaydi. Abes. Abes. Mo'ki yo'mi? Mo'ki. Ha. Ustaxonalarda. O'h. Shu ma'lumotga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar egalaridan. Muammosi yo'q dokumentida. Kommentariyada Malibu 1ni 3-chi pozitsiya avtomatik korobkasidan so'raganlar uchun marhamat. 2012-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi top-toza deb aytib o'tilayotgan Malibu 1 3-chi pozitsiyada kraskasi top-toza ekan. Probegi necha dedingiz? Yurganini qancha dedingiz? 120 ming yurgan. Lüklik, o'sha sizlar so'ragan avtomatik korobka, bu yo'llar elektronik, pamyatlik. Xo'p, probegi mana 120 ming ekan. Displey ko'ryapsizlar, monitor qo'yib qo'yilgan, magnitofon o'zgartirilib, avtomatik korobkasi ikki taraflama multimediyali. Xo'p, benzin deydi hozir, qaraymiz, batareyani. Orqonalar qoraytirilgan. Kuja chekol. Eshitayapsizlar, ovoz juda bir g'alati holatda chiqyapti. Andijondagi Shavkat akaniki o'xshamas ekan ovozi baribir. Xo'p, mana do'stlar, aytib o'tganimizdek, benzinda mashina, gaz qo'yilmagan. Motor, xodavoy, korobka zo'r, chiqimi yo'q, minishga tayyor deyapti egalari. Narxi necha pul? 16.5 ming kami bor. Kelishiladi albatta, bu sotilish bahosi emas. Icha qimmatroq ekanu deganlar uchun do'stlar, kraskasi toza ekan. Kraskasi toza ekan, suvaylari butun ekan. Aha, i uy ishga haydalgan, i ano turdi mashinasi, i 3-chi pozitsiyasi bu do'stlar. 3-chi pozitsiya, bilasizlar, qo'shimcha ancha-muncha navrotlari bo'ladi. Menga ruxsati bormi? Bor. Ruxsati bor. Ma'lumot uchun nomingiz? 90. 90 kodi bilan 790. 790. 274. 2 ta 74 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Dokumentda muammosi yo'q-a? Xohlaganingiz bo'ladi. Xohlasa generalni, xohlasa оформлениени bo'laveradi. Pasporti yo'q. Tekshirtirib, notariusga pulsaningizlar. Do'stlar, nechchi uchi? Chok ko'rayindaginisi 2019-yil ishlab chiqarilgan ekan, probegi ham 19 ming ekan. Xo'p, mana bunaqa balonlar qo'yib qo'yilgan, ko'ryapsizlar. Xo'p. Orqa oynasi qoraytirilgan. Xo'p. 3D deb qo'yadi, o'shunaqa polik qilingan. Probegini aytdik, 19 ming yurgan. Bu yoqda media tizimi, mexanik korobkasi, gazlari bor ekan. Gaz qo'yib qo'yilgan mashinaga. Orqasini yo'qda ochamiz, gazini ko'rsatamiz. I narxi bilan telefon raqamlarini aytamiz. Ko'ryapsizlar? Razmerini bilganlar yozib olinglar mana do'stlar, nechtalik? 80 talikmi? 90 talikmi?
70. Men gapirmadim aka. Mo gaz nechtali? 80 tali, 90 talimi? 80 tali. 80 tali, 90 ta emas. Bilganlar yozib oling. Osha. Xo'p, stopni faralar o'zgartirilgan, ko'ryapsizlar? Stop faralar o'zgartirilgan. Balonda aytdik, mamlaqa diska balon qo'yilganini. Xo'p, mamda nikellarga e'tibor berasizlar. Nikellar yopishtirib, yo'qlar o'zgartirilgan, nomi pastga. Xo'p. 1.5 obyomli motori, gazi. Xo'p, 3-chi pakalayn ekan gazlari. Narxi nech bo'ladi aka? 8700. 8700 kami bor. Kelishiladi. Ma'lumotda 90 790 90. 90 qilma 790 74 74 raqamlarga telefon qilsa batafsil ma'lumotni olasiz. Bo'ladi. 11700. Shet faqat naqdli berasmi yo barat batareya berasmi? Biz faqat naqd. Faqat naqd. Faqat naqd berasiz. Batareya kelishi mumkin. Captiva'nın dostlar 2009 yılı işlep çıkartılgeni, kapkara rengindeginisi, motor, hadavu, karupke, balon, hamasi yangi, yaxshi. Ana, şiineleri. Kraskasında mı diyemiz? Aşkırılada bu. Bitti kırılada. Bor, koyanı radnoy toza. Şu aki bütün. O, gazı bor ekeni? Törünç pakeliğine. Törünç pakeliğine metan mı? Metan. Metan, törünç pakeliğine gazı bor. Avtomat karupke, temir balonları, padagrif günü köçeleri. O fazla kürsatı koyma, redüktörlerini kovrik, polik taşlanınca rezine bir çıkımı yok diye yapsız ha bunu ha? Minişketay yok. Minişketay yok. Tanirovka'ya ruhsatı yok, lakin haklı açılar. Ha, 1 milyon 100 dolap ruhsatı o olaydı. Demek ki? Mahalleye var. Gayi ocağlaya var demez. O bana 4 tane yiyken dostlar, 30 tane balondan 4 tane koyuyor yiyken. Bu da yani 120 tane. Boraka. Tabii zapas yasi yok ya. Zapas yok. Kurana kası. Üçü iki abi yomda motorları. Gaz. Burası çıkamıyor. Minişe tayı var. Narkı 11.000. 11.000 kamı var. Kedişiler. Malumatçı nomuruz? 90 kodu bulan. 790. 2'de 74 rakamları telefon kılıyla batafsıl malumat dolayla. Ne var ya maşına pazarıda? Kursattık. 2009. Balonları, asosiy harajatli joylar almıştır koyuluyen eken. Alıştırılıyor. Captiva 2009 yılında işlep çıkarırken. 340.000 probeyde gazları bor, tayyor. Kaçıncı olduğunu? 340.000 yürüptü. 2009 yılında Captiva 3'ü. İki abiyonlu motorda, üçüncü paketinde gazları bu. Kendi standartlarını görüyoruz, akümünatörlerini hazır. Burkator, soruyorum isteğini, oladıları başkasını. Hop. Hop. Balonları, güdü abri yangi yanmaz, başka yanmaz. Hop, gazı bor. Kendi gördük redüktörünü, yine arkadan görüyoruz, neşterli balon daligini. Hop, kapron skoç balonu eken benimki üstte. Üstte 2 de skoç. Ha, kapron balonları var eken. Hop. Ha, böldü, böldü. Gelin çeke, aç öyle çeke. Yok onu. İngil İngil getirdim. 340.000 dediniz probeyde. Koja, linoyum, polik, bir taraflama multimedya, medya tizim, avtomat. Padagrif. Kapron ekan balon ha? Kapron. Kapron. Narxi nech pul? Narxi 10 ming. 10 ming kami bor. Kelishiladi. Nech pulga bermadingiz? Nech pul qo'shsa berib yurasiz? 9000 ga berildi. 9000 ga bermadingiz, qo'shganga berasiz xudo xolasa. Ma'lumot uchun nomingiz? 93 kodi bilan 490 71 71 raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. Dehqon egalaridanmi? Dehqon egalaridan. O'zingiz nomingizda dokumentda muammosi yo'q. Xo'p, taq, paqi, kredit, preditlari yo'q, shu taraf-taraflarni tekshirib olasizlar, notariusga pul sanashadi. Ustaga ko'rsatib olaveradi, ya'ni holatini. Ma'qul bo'lsa telefon qilasizlar, bozoringiz bersin aka.
9 10 000 kami bor 9 000 ga berilmayapti qo'shganlarga beriladi. Dostlar Captiva'nın oxirgi ishlab chiqarilganlardan bitaman deganlar uchun marhamat. 2018-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi top toza deyilayotgan qop-qora rangdagi Captiva 4. Xo'p, 46 000 deb probedi. 43 000 yurgan ekan. Texnik holati zo'r, menicha tayyor, chiqimi yo'q mashina. Yangi mashina salon holatda. Bir qator alantir ko'rsatib qo'yaman, yangi mashina. Yo'q, yo'g'ini ochib yurman, prosta salonni ko'rsatib qo'yaman. Balonlariga yo'g'i ko'ryapsizlar-a, nimasini? Paragularini. Polik probegini aytdik, 43 000 media tizim, avtomat korobka, bir taraflama multimedia. 2018-yil ishlab chiqarilgan. 2018 chiqarilgan. Hop, oynasi qoraytirilgan, orqa oynasi qoraytirilgan. Shunki, chotish shunki ham bo'lgan mashina. Shunki bo'lgan ekan do'stlar, shunki ham qilib qo'yilgan. Narxiga albatta bu shunki qilgan qo'shimcha navrotlar albatta qo'shiladi bu do'stlar, o'shaning uchun kimlargadir qimmat tuyulib ketishi mumkin, lekin o'zi sotib olib qildirsangiz bu narsani o'sha pulga qildirasiz. Bu yerda birinchi qator, ikkinchi qator, uchinchi qator o'rinlar joy-joyida. Mashina benzinda, orqasini boshqasini orqasini ochib qo'ydim, oldini ochib yurmaymiz benzinda. Pulo 26 000 kami bor dedingizmi? 26 26 yarim kami bor. Kelishiladi. Kelishiladi, faqat naqdga. Faqat naqdga, sotilish bahosi emas albatta. Realni har doim telefon qilasiz, savdolashib kelishib olasizlar. Ma'lumot uchun nomingiz 90 kodi bilan 790 790 74 74 74 74 raqamlarga telefon qilsa batafsil ma'lumot olasiz. Kodi ham 90 mi? Ha, o'sha raqamlarga telefon qilsa batafsil ma'lumot olasiz. Ruxsati bor, qoraytirilganiga, tonirovkasiga. Ruxsati bor.